Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni yangidan yangi video roliklarimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Andijon viloyati Marhamat tumani Yo'lamatol mahallasidamiz. Dehqonlardan bo'lsin deganlarchi mana dehqonlardan angustlaridan. Qarab turinglarda 2024 yil 3-iyun hafta kuniga dushanba kuninglar xayrli, barakatli, umringizlarga, xonadoningizlarga, chorvalaringizga baraka tilagan holda dehqonlardan qarab turing. O'zi necha oyligigacha o'zini molini bolasi urug'dan tushgan angus urug' qo'ygan, buni onasi rastiski. Endi gibrid bo'lib tushgan, oyigacha, kurachilarigacha ko'rsatamiz, yurish turigacha. Telefon nomlarini aytadi. Telefon nomringizni aytmaning birinchi? 94. 566 68 86 Telegram bor. Ha, Telegram, WhatsApplar bor. Mana marhamatni Qoraqo'rg'ondan kiriladi. Agar kimdir kirmoqchi bo'lsa, Andijondanmi, Asakadanmi, marhamatdan kelsa, Qoraqo'rg'onni ichiga qarab kiriladi. Xudo xolasa yo'lda bo'yida. Kelishga ham qiynalmaysiz, yo'lda bo'yida chunki. Buni yetalab ko'rsatib beramiz. Kuratchi yo'q ekan. Bitta shuni ochib ko'rsatib beraylik. Realni bo'lsin. Necha oylik o'zi? 1.5 yashar. Mana hali bo'za. Bitta ko'rsatdim, yaxshi ko'rsatdim. Bo'ldi. Ko'ryapsizlar? 1.5 yasharlik bo'za Angus. Angus uruqqa qo'ygan. Buni onasi anaqa dedik, Rossiyski dedik. Rossiyskini bolasi. Endi xunajim bo'pti. Ham bo'g'oz, qarab turinglar, qiziqadiganlar. Dehqonlar bilasizlar, dehqonlardan qutqumusqa foydalanadi. Yomg'ir havo aynig'ligi uchun juda qorong'i bo'lib qolayotgan bo'lishi mumkin. Bu dargohdan hech kim norozi. Dastlabki xizmati nima bo'ladi? Shuni boshida aytib olaylik. Kelishasizlar, telefon qilganinglardan keyin kelishasizlar. Kechavering, mana shunaqa yetalaymiz, joyimiz tor bo'lsa ham. Sizlarga yurish turishlari, yeb ichishlari iti baland. Necha oylik aka bu? 6 oyga to'lib o'tdi. Xudo xolasa yurish turishlarini ko'ring, otga o'xshab turibdi. Maza qiladi olgan odam. Mana shunaqa yetalavering. Mana dehqonlardan hozir qurtqumisqa ham foydalangan. Buni bilasizlar, dehqonlar buni pulini hozir aytgandan keyin bilamiz, qimmat aytadi, arzon sotadi. Yuvoshligi yuvosh aka. Mol haqiqiy gigant. Olganda uyiga, olmaganda tushiga kiradi. Orqalari pachka bo'lib, karobka bo'lib, oyoqlari stikon tuyoq, tikka tuyoqlardan. Nasl urug'dan tushgan. Ko'rinib turishini ko'rasiz. Otga o'xshab turibdi. Endi metr bo'lganda o'lchab berasizmi? Endi qarab turinglar, pulida qolyapti. Aka, pulichi? 25 kelishamiz, o'tib beramiz. Ha, 25 million narxi aytyapti. Endi ko'rishinglar mumkin, aka qimmat aytvardi, bolasi boridan beradi deyishi. Lekin mol bilan molni taqqoslab bo'lmaydi. Mol bilan molni farqi bo'ladi. Shuning uchun o'zingizlar aloqaga chiqinglar, kimgadir yoqib qolgan bo'lsa, 6 oydan o'tdi deyapti. Kunigacha o'zini onasi rastiski anaqa qo'yilgan. Uruq qo'yilgan, lekin xunajin mana dahshat ko'rib turibsiz. Butun umri kelajagi hayoti oldinda. Chunki o'sadi hali. O'zingizlar ko'rib turasizlar, bo'zay bo'lib turibdi. Olib boravering. Ashakka baylaveringlar. 1.5 yashar dedingiz-a? Ha, yoshini 1.5 yashar. Yoshi o'zi 6 oydan o'tgan, to'g'rimi? 6 oydan o'tgan yuvosha bu ham. Unaqa hali chandillanuvchisi yo'q, yeb ichishlari joyida. Bemalol kimdir kelmoqchi bo'lsa, telefon nomrini yana aytamiz. 25 million kami bor, kamisizlarda. Aloqaga chiqinglar, mana shu tur bozorda endi baraka bo'lgandan keyin qanchaga bozorga olib chiqsa ham, dehqonda hamma o'sha edi. Kelgan qo'ldan qo'lga o'tib ketadi. Mana shu molni kimdir olsa, 500 ming, 600 ming qo'shilib, 1 million qo'shilib ketib qoladi. Buni bitta ko'rsatib bersak bo'laveradi tutaylarini. Siz mana yuvoshligini akamiz keldi, ko'rsatdi. Bemalol mana birov ushab turgan yo'q, mana shu ustunga bayladik. Buni qarang. Chandillari ham bitta ko'rib qo'yaylik. Xudo xolasa, bu aytilgan maholar muhim emas. Pachka bo'lib yotibdi. Maza qilasizlar, olinglar. Xudo xolasa eldan elga narx, akamiz ham bu aytgan narxiga sotmaydi. Sizlar ham olmaysizlar. Kimdir qayerda bo'lsa, yana bitta telefon nomringizni ayting. 94lik. 566. 68-86. Manzilimiz Andijon viloyati, Marhamat tumani. Ko'rishinglarki, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Telegram, WhatsApplarim bor. Ko'rishinglar, qarang, mol haqiqiy tillaga o'xshab, yaltillab yotib, chiroyligini qarang. Sigir qilaman deganga 20ta 15ta xudo xolisi bolasini olib, bu yana tuqquncha 3 oy bor. Endi 2ta tuqquncha gigant bo'lib ketdi. Ana navesga yetadigan darajada. Tillaga o'xshab yaltillab ketdi. Oling bormi, bor deydigan. Bitta xonadon emas, bitta mahallani tervatadi xudo xolisi. Tug'ib qo'ysin bu. Buni enalar nechta sut beradi? Nechta sut beradi? Enasi
Ha, rossiyski edi, enasi 30 ta berar ekan. Xudo xolasa bu ham ashini bolasi. Gibrid chachishgan variantidan bo'lib, gibrid ko'p beradi, naboro tushdi ham.